Yangi O'zbekistonning ochiqlik siyosati Yevropaning ilg'or texnologiyalari va yechimlarining istiqbollari bozoriga kirish imkonini berdi. Shartnomalar portfeli ko'paymoqda. Italiya O'zbekistonning innovatsion elektrotexnika mahsulotlari ishlab chiqaruvchilarining ishonchli hamkori sifatida barqaror o'rinni egallaydi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining Italiya Respublikasiga rasmiy tashrifi chog'ida imzolangan investitsiya shartnomalarini hayotga tatbiq etishni jadallashtirish bo'yicha yo'l xaritasida yana bir qator loyihalar amalga oshirilishi ko'zda tutilgan. Navbatdagi sharhimiz sanoat yo'nalishida hayotga tatbiq etilgan tashabbuslar misolida. Texnopark bu 17 zamonaviy quvvatlarni o'zida birlashtirgan ishlab chiqarish majmuasi. Ularning har biri o'zining so'nggi texnologik jihozlanganligi va ko'plab turdagi raqobatbardosh mahsulotlari bilan noyob. Italiya gigant korxonalari Ferroli guruhi bilan sanoat qozonlarini ishlab chiqarish loyihasi O'zbekistonda yagona. Bir yil oldin ishga tushirilgan quvvatning mahsulotlari allaqachon bozorda o'z o'rnini mustahkam egallagan. Yiliga 2000 ta sanoat qozoni. Ular 25 xil ko'rinishda, quvvati esa 92 kilovatdan 6 megavatgacha. Bu salohiyatni soddaroq tushuntirsak, mana bu zamonaviy texnologiyalar yordamida 920 kvadrat metrdan to 60 ming kvadrat metrgacha bo'lgan maydonlarni issiq suv va issiqlik bilan ta'minlash mumkin. Ayni paytda texnoparkda italiyalik hamkorlar bilan 3 ta loyiha muvaffaqiyatli amalga oshirildi. Yiliga 3 800 000 dona aqlli gaz hisoblagichlarini ishlab chiqarish loyihasi, yiliga 6 million kvadrat metr bazal jun ishlab chiqarish, shuningdek sanoat qozonlari ishlab chiqarish, yillik hajmi esa 2 000 ta. Ferroli Group dunyoning eng nufuzli kompaniyalarini o'zida jamlagan, mana shu eng zamonaviy tendensiyalarni, eng so'nggi know-howlarni mana shu ishlab chiqarayotgan bir zavodlarga taqdim qilishga harakat qiladi. Mana shu jarayonlarning hammasini, innovatsion texnologiyalarni, patentlarni O'zbekistonda ham ko'rishimiz mumkin. Mana shu qozondagi, mana shu buramaga e'tibor bering. Bu burama mana shu qozonda yonayotgan gazlarni bir chiqib ketishini oldini oladi, sekinlashtiradi, issiqlik almashishini tezlashtiradi va foydali ish koeffitsiyentini oshiradi. Talabgorlar asosan hozirgi kunda korxonalar, ofislar, katta-katta binolar, nafaqat mahalliy bozorlarga bu qozonlarimizni buyurtmaga asosan xorijga eksport qilamiz. Korxonada eng so'nggi jihozlar bilan ta'minlangan laboratoriya bor. Italiyaning yetakchi kompaniyalaridan biri Microplan Sendi ham har qanday quvvatdagi qozonlarni gidrotestdan o'tkazadi. Bu laboratoriyamizda 92 kilovatdan 6000 kilovatgacha bo'lgan qozonlarni sinovdan o'tkazamiz. Ko'rib turgan qozoningiz bu 525 kilovat quvvatga ega bo'lgan qozon. Mana buni sinovga qo'yganmiz. Issiqlik koeffitsiyentlarini ko'rish va uni samaradorliklarini ko'rib, unga analizlar beramiz. Bu sinov stendi operatorning minimal aralashuvisiz avtomatik ravishda vazifa bajarish imkoniyatiga ega. Bu korxonaning tayyor mahsuloti 2360 kilovat. Demak, bu 23 ming kvadrat metr maydonni bemalol isitib bera oladi. Agar bir taqqoslaydigan bo'lsak, bu 3 ta ko'p qavatli uyni bemalol issiqlik ta'minoti bilan ta'minlash imkoniyatiga ega degani. Bunday loyihalar Italiya bilan savdo-iqtisodiy hamkorlikni yanada kengaytirishga katta turtki beryapti. O'zaro savdo va investitsiyalar hajmi keyingi yillarda 2 barobar ko'paydi. Metallurgiya, energetika, elektrotexnika va boshqa tarmoqlarda Italiyaning yetakchi kompaniyalar bilan sanoat kooperatsiyasi loyihalari esa texnoparkdagi tashabbuslar singari muvaffaqiyatli hayotga ko'chaveradi.